Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun siz bilan bitta mavzuni ko'rib chiqamiz. Biz o'zimiz YouTube kanalimizda yangi rubrika ochdik, ya'ni mashinalarni har xil videolariga baho berib, ular haqida o'zimni fikrimni bildirib boraman. Bugungi bizning mavzumizda Tesla Model S Plate bo'ladi. Aslida bu mashinani maksimal tezligi hamma biladi, o'zi razdan juda ham tez. Maksimal tezligi tekshirib ko'rilganda 285 ga chiqadi, lekin stok bo'lmagan holatida bu mashina Germaniyaning mashhur poygalar bo'lib o'tiladigan trassada, ya'ni Nürburgringda o'zini qanaqa ko'rsatganligini ko'rib chiqamiz, hamda o'sha elektromobillarni batareykalari nima uchun zaryadkasi juda ham tez ketishini ham siz bilan bugun ko'rib chiqamiz. Bunga yaqqol misol bo'la oladi bu narsa. Bugungi videomizda ko'rib o'tadigan mashinamiz mana shu Tesla Model S Plate qizil rangdagisi bo'ladi. Hamda kelinglar videoni aynan shu mashinani haydab boshlagan joydan boshlaymiz. Mana videoni ham boshlab oldik. Ko'rib turganimizdek, hozir boshida hamma pokazatsiyalarga bitta e'tibor berib olamiz. Ya'ni mashina endi razgoniga e'tibor bersangiz bo'ladi, juda ham tez, сразу 200 ga chiqib ketdi. Zaryadkasi 95% videoni boshida. Hamda 4 ta g'ildirakni davleniyasini ham ko'rsatib turibdi. O'rtacha 2.5. 2.5 da hozir 2.4 bo'lib qoldi orqa 2 ta g'ildiragi. Endi u yurishiga qarab sal o'zgarishi mumkin. Lekin videoni oxiriga borib, bu anchagina katta o'zgarishga ega bo'ladi. Mashina o'zi 1% zaryadkasini yo'qotdi. Nimaga? Chunki bu holatda, ya'ni shunaqangi tez razgon olayotganda elektromobil iloji yo'q. U zaryadkasini juda ham tez ketkazadi. Tez razgon olgan payti, tez harakatlangan payti elektromobilning zaryadkasi juda ham tez ketadi. Nimaga? Chunki u benzinli mashinalarga o'xshab 6 ta 7 talik skorostga ega emas. Elektromobillarda agar skorost deb sanaydigan bo'lsak, bittagina skorostga ega bo'ladi. Ya'ni biz masalan mashinani birinchi skorostga urib qanaqa nagruzka bilan bersak, unda endi оборотni ko'rsatmaydi elektromobillarda. Faqatgina rasxod oshib boraveradi, hamda mashina vuu ketaveradi. Hech qanaqa ovozda o'zgarish, uni skorostida o'zgartirish bo'lmagani uchun nagruzka kuchliroq, hamda tok ketishi ham tezroq bo'ladi. Uji ko'rsangiz bo'ladi, salkam hali adashmasam 2 minut ham o'tgani yo'q, mashina haydab boshlaganiga 95% dan 88% ga tushdi zaryadkasi. Lekin shunga qaramasdan, agar mana shu zaryadkasini tez ketishiga e'tibor bermaydigan bo'lsangiz, mashinani o'zini dinamichligi, o'zini yo'lda tutishi nirealni holatda. Ya'ni ko'rib turibsiz, mashina bemalol krutoy poворотlardan 100 bilan ham burilyapti, hamda bemalol kichkinagina sal primik ozgina uzun yo'l bo'lib qolsa, сразу mashinani mana ko'rsangiz bo'ladi, даже 300 ga chiqarib yubordi. Bizda masalan o'sha BMW bo'ladi, Mercedes bo'ladi, ularni 300 ga chiqarish uchun bunaqa qisqa yo'l yetarli emas, chunki baribir benzinli mashina qanchalik mashina bo'lmasin, ular elektromobillar kabi razgon olishiga juda ham qiyin bo'ladi. To'g'ri, unaqa mashinalar bor, tez razgon oladiganlar, lekin ular hech qaysi menimcha zavodskoy holatdan unaqa tez razgon olib yura olmaydi. Agar zavodskoy bo'lsa ham, ular ham adashmasam o'sha eng qimmat mashinalardan biri o'sha Koenigsegglar bo'ladi. Masalan, 100 tezlikdan keyin juda ham tez razgon oladiganlardan yana o'sha Bugatti'lar kiradi. Ular endi summasini eshitsiz, mashinalarni juda ham qimmat bo'ladi. A bu mashinalar esa Model S Plate adashmasam chiqqan paytlari taxminan 140 ming dollar atrofida narxlanib chiqqan. Hozir endi to'chni narxini bilmadim, lekin 3 million, 2.5 million dollarni yonida 140 ming dollar ancha boshqacha, nima deydi, ancha kam hisoblanadi, to'g'risini aytganda. Hamda ana shu hozir mashinani o'zini yurishini ko'rsangiz, endi bu Nürburgringda shunaqa kunlar bo'ladiki, kak ochiq eshiklar kuniga o'xshagan kun bo'ladi. Mana shunaqangi trassaga masalan siz ham agar shu yoqda yurgan bo'lsangiz, любой payti o'zingizning mashinangiz bilan kirib, shundoqqina trassada aylanib chiqsangiz bo'ladi. Deyarli 100% hamma mashinadan mana shu elektromobil o'tib ketmoqda. U BMW bo'ladimi, Mercedes bo'ladimi, qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar, bunaqangi kuchli dinamikaga ega emas boshqa mashinalar, benzinli, obichniy mashinalar. Ko'rib turganingizdek, mashinani haydovchisi ham anchagina opitni haydovchiligi ko'rinib turibdi. Birinchi marta bu trassada aniq yurmagan, chunki поворотlarni ham juda ham tez o'tyapti, chunki aniq ko'rinib turibdi bu yoqda uje bir kamida bir 20-30 marta kamida yurgan bu trassada, boshqa mashinalarda ham adashmasam. I hozir mashinani zaryadkasi uje qancha vaqt o'tdi? Taxminan yana общий videoni boshlanganiga 5 minut bo'lgan bo'lsa, yo 4 minut bo'lgan bo'lsa,
o'sha 95%dan 72%gacha mashinani batareykasi tushdi, ya'ni zaryadkasi pasaydi. Davleniya, g'ildirak davleniyalarini qaraydigan bo'lsangiz, 209 ga deyarli 3 ga chiqib qoldi. Hamda bu videoni men endi to'g'risini aytganda boya ko'rib o'tdim. Ko'rganimda davleniyasi hattoki mana hozir sizlar ham ko'rsanglar bo'ladi, uje 3 ga chiqdi. 4 ta g'ildiragining davleniyasi ham uje 0.5 barga ko'tarildi. 2.5 dan 3 barga uje ko'tarildi videoni. Nima deydi? 3-4 minutdan keyin shunaqa. Chunki mashina tez yuradi, g'ildirakda baribir qizish yuzaga keladi. Shuning uchun kunla o'zi aslida ko'chada ham isigandan keyin g'ildiraklarda davleniya o'zgaradi, kunla sovuganda obichni mashinalarda ham o'zgaradi. Endi bu yoqda juda ham katta tezlikda yurgani uchun g'ildiraklar qiziydi. Shu sabab bo'ladiki, g'ildirakning davleniyasi ham ko'tariladi. Xo'p, endi bu yoqda Tesla Model S Plate'ni to'g'risi bunaqa hech qanaqasiga buni Nürburgring'ni o'zi aslida hamma mashinalar sekundiga o'lchab rekordda qo'yadigan joyi bor, lekin bu ochiq eshiklar kuni bo'lgani uchun bu yoqda juda ham ko'p mashina bo'lgani uchun bu mashinani nima deydi, sekundomerga o'lchab o'sha polniy trassani qancha vaqtda bosib o'tishini o'lchab bo'lmaydi, chunki boshqa mashinalar bunga ta'sir qiladi. Shuning uchun bu mashinani endi necha sekundda, ya'ni necha minutda bu trassani bosib o'tganini bilolmaymiz, lekin aniq bilaman, mana shu video orqali ko'rsangiz bo'ladi, elektromobillar aslida nimaga qodirligini ko'rsangiz bo'ladi. Hamda hozirgi kunda mana shu Tesla Plate'lardan ham masalan arzonroq bo'lgan elektromobillarni uje O'zbekistonda ham ko'rsangiz bo'ladi, lekin mana shu dinamikaga yaqin yuradiganlari bor. Masalan, uje o'tgan yili adashmasam BYD Hanla O'zbekistonda eng tez yuradigan elektromobillar bo'lgan bo'lsa, hozir Zikr kompaniyasi juda ham butun dunyoni lol qoldirib kelmoqda, chunki ularning elektromobil, birinchidan Zikr 001 ni 1200 ot kuchligi chiqdi adashmasam, Zikr 001 FR degani. U 4 ta g'ildirak ham elektromotor bo'ladi. Endi mayli, u mashina haqida ko'p gapirib o'tirmaymiz. Mashinaning narxi taxminan 100 ming dollar atrofida bo'lsa, Zikr 007 degan mana shu 24-chi yilni boshlarida taqdim etilgan model, o'sha O'zbekistonda ham juda ham ko'p. U 208 sekundda 0 dan 100 gacha tezlana oladigan varianti. Bitta to'liq zaryadda 600 dedi-yu, lekin unaqa dinamika bilan u aniq 600 ham emas, 500 ham emas, taxminan 400-350 km yurib bersa ham, lekin shunaqangi tez yurib bera oladiki, endi просто miyaga sig'maydi. Eng asosiy narsasi u mashinaning narxi hisoblanadi. Mana shunaqangi kuchli dinamikalik mashinalarni uje O'zbekistonda siz 60 ming dollarga yetmaydigan narxga sotib olsangiz bo'ladi. Endi bu masalan Tesla Plate'lar bilan to'g'ri konkurentsiya qilolmaydi, lekin o'zini narxi uchun 0 dan 100 gacha 208 sekundda chiqadigan mashinalar uje O'zbekistonga yetib keldi, hamda narxlar ham unaqa million-million dollarlik emas, 300-400 ming dollarlik emas. Uje ko'pchilik bu mashinalarni haydab, nima deydi, yoshlikda yoki bo'lmasa o'zida qoni qaynagan paytlari mazza qilib bosib, o'zini hordiqlarini chiqarib olishi mumkin. Shuning uchun nima deymiz, hozirgi kunda uje juda ham katta o'zgarishlar bo'lmoqda, ya'ni butun dunyoda hamma davlatlar rivojlanyapti, O'zbekiston ham sekin-sekin hamma davlatlarga o'xshab sekin-sekin rivojlanyapti. Shunga yarasha yaqinda rastamushkalarni ham olib tashlash aytilmoqda, endi uni xudo biladi, avgust oyidan deyilgan, uni vaqt ko'rsatadi. Agarda shunaqangi tarzdagi videolar sizga yoqadigan bo'lsa, bizni kommentariyada o'z fikringizni yozishni unutmang, like hamda podpiska tugmalarini bosishni ham unutmang. Biz siz uchun nima deydi, harakat qilamiz shunaqangi har xil kontent qilishga. Agarda sizga shunaqangi kontentlar yoqadigan bo'lsa, bemalol bizani kuzatib borishingiz mumkin. Endi videoni oxiriga yakunlaymiz. Bu yoqda ham uje trassa tugab qoldi. Ko'rsangiz bo'ladi, uje trassaga mashina kirgan paytda 95% zaryadka bo'lgan bo'lsa, polniy bitta trassani aylanib chiqaman degancha bu mashinada hozir oxirgi mgновенияda ko'rsatgan zaryadka foizi 53%ni tashkil etdi. Ya'ni deyarli 40%gacha, o'sha deyarli endi to'chni sanab o'tirmadim, o'rtacha 40% zaryadka ketdi. Juda ham qisqa muddatda. Agar mana shu videoni 2 minuti taxminan oddiy gap bo'lgan bo'lsa, hali mashina haydalmagan bo'lsa, taxminan 9 minutda, 10 minutlarga yetmasdan, 8 minut atrofida bu mashina 40% zaryadkasini yo'qotdi, lekin shunga qaramasdan juda ham katta masofani juda ham tez bosib o'tdi. Hamda ko'pchilik bilmaydi, endi bilsa ham kerak, elektromobillar endi boshqa mashinalarda ham shunaqa, endi qimmatroq mashinalarda shunaqa bo'ladi. Juda ham kuchli stabilizatsiyasi bo'lgani uchun mana shu video davomida ko'rgan bo'lsangiz kerak,
mashina boya aytganimdaqa juda ham katta tezlikda bemalol poворотlarga kira oladi hamda hech qanaqasiga mashinani nima deydi? Zanos holatlarini kuzatmagansiz, chunki videoda unaqa narsa bo'lmagan, lekin juda ham katta tezlikda skorostda poворотga kirgan joylari bo'ldi. Unga mashinaning stabilizatsiyasi hamda mashinaga qo'yilgan albatta g'ildiraklar, shinalar sababchi bo'ladi. Nima deymiz? Menimcha video juda ham chiroyli ko'rsatib berdi elektromobillar nimaga qodirligini. Endi qolgan narsasi esa albatta faqatgina sizga bog'liq. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Yana qanaqangi mashinalarni videolarini ko'rib chiqishimizni xohlaysiz hamda yoki bo'lmasam qanaqadir boshqa turdagi videolarni sharhlashimizni xohlaysiz. Shuni bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Mashinani polniy zaryad qilgandan keyin avtomobil 23 km masofani o'rtacha 47 hamda 53 km soat tezlik bilan bosib o'tadi. Shunga qarab elektromobilni yurish o'sha zapas kodini VLTP usulida hisoblashar ekan. Ya'ni aytaverak, apro. Bu videodan asosiy maqsad shundan iborat ediki, ko'rib turganingizdek, tezlik elektromobilni nima deymiz? Endi azgina dushmani desak ham bo'ladi, chunki qanchalik tez harakatlansangiz, shunchalik zaryadkasi tez ketadi. Masalan, o'sha Tesla boya biz ko'rib o'tgan videoda ham mashina salkam o'sha 8 minut, o'rtacha 8 minut atrofida o'zini deyarli 40% zaryadkasini yo'q qildi. Nimaga? Chunki juda ham katta tezlikdagi razgon hamda juda ham katta tezlikda harakatlanish albatta elektromobillar uchun nagruzka bo'ladi hamda bizani o'shaning uchun O'zbekiston xalqida ham ko'pchilik aytadi. Biz mashina olganmiz 600 km yuradi deydi. Deb aytilgan 400 km, 500 km yuradi deb aytilgan, lekin yurmaydi deydi. Bunga asosiy sabab albatta bu tezlik hisoblanadi hamda endi pogodniy usloviyalar, ya'ni ko'chadagi ob-havo ham bunga ta'sir qiladi, to'g'ri. Endi qanaqa o'lchanadi? Bu asosan endi har xil o'lchov usullari bor. Hamma mashinada har xil o'lchov usuli bilan belgilangan zapas kodi bo'ladi. Masalan, o'sha BYD-larda ko'pincha oxirgi paytda CLTC o'lchovi bilan bo'lib ketdi. O'lchashadi mashina necha kilometr yurishi. Buni VLTP degani bor, NEDC degani bor. Ishqilib hammasi har xil holatda o'lchaydi mashinaning yurishini. Masalan, VLTP sikl mashinaning zapas kodini aniqlash uchun o'rtacha mashinani shuni oladi. O'rtacha 47 km soatdan 53 km soatgacha bo'lgan tezlikda mashinani harakatlantirib qo'yadi. Ya'ni mashina deyarli 50 km soat bilan harakatlanadi va mana shu test orqali mashinani 50 km bilan harakatlantirgan holda necha kilometr yurib bersa, shuncha kilometr yuradi deb uni zapas kodini belgilashadi. Ular mashinani 100 tezlik bilan necha kilometr yurishini belgilashmaydi yoki bo'lmasam 70-80 bilan reski gazni bosib unaqa tekshirishmaydi. Mashinaga nagruzka bermasdan 50 km, o'rtacha 50 km soat bilan yurib qo'yib necha kilometr masofa bosib o'tishini aniqlashadi hamda shuni bemalol aytishadi. Masalan, mana shu mashina biz tekshirib ko'rdik. 50 km soat tezlik bilan deb aytishmaydi ko'pchiligi, u narsani ko'pchilik aytishmaydi. Prosta aytishadi, mana shu mashina 600 km masofani bosib bera oladi deydi. Bo'l. O'rtacha hayotda o'rtacha 500 km yurib berar, 450 km yurib berar. U endi haydovchini o'ziga bog'liq. Lekin ular bilan bor tortishaman desangiz, ular aytadiki, bu mashina 600 km yurib beradi deilganmi? Yurib bera oladi, faqat bizani shartimizga ko'nsin deydi. Mana shunaqa tezlikda yurasan deydi, lekin yurib beradi o'sha biz aytilganimiz deydi. Bo'ldi. Shunaqa holatda mashinalarni yurib berish diapazoni, ya'ni o'sha zapas kodi aniqlanadi. Videodan asosiy maqsad mana shu fikrni bizni xalqimizga, ya'ni bizni xalqimizga emas, endi polni ko'rib turgan odamlar uchun, agar bilmaydiganlar bo'lsa, ko'pchilik bilishi ham kerak o'z bu narsani, bilmaydiganlar bo'lsa ko'pchilikka shuni yetkazishdi.